O'zbekistonda 27-avgust kuni inson huquqlari borasida nekbin xabarlarga to'la bo'ldi. Kun davomida kamida 3 siyosiy mahkumning ozod etilgani to'g'risida xabarlar chiqdi. Davlat tuzumiga tajovuz qilishda ayblangan jurnalist va navoiyshunos Akrom Malik, sobiq imom Ruhiddin Fahriddinov hamda Iskandar Xudoyberganovning ozodlikka chiqqani aytilmoqda. Inson huquqlarini himoya qilish bilan shug'ullanuvchi xalqaro tashkilotlar yillardan beri O'zbekiston hukumatini ushbu insonlarni ozod etishga da'vat qilib kelar edi. 27-avgust kuni erkinlikka chiqqan 3 siyosiy mahkumning eng yoshi navoiyshunos olim, shoir va yozuvchi Akrom Malikdir. 30 yashar Akrom Malik muxolifatdagi O'zbekiston Xalq harakati saytida Abdulloh Nusrat taxallusi ostida tanqidiy siyosiy maqolalar yozib kelgani ortidan 2016-yil iyul oyida hibsga olinib, 6 yilga ozodlikdan mahrum etilgan edi. Akrom Malik o'sha paytda endi shakllanib kelayotgan blogerlarning qamoqqa tashlangan ilk vakili deya e'tirof etilgan edi. Toshkentdagi Xo'ja Nuriddin masjidining sobiq imomi Ruhiddin Fahriddinov esa 2006-yilda 18 yilga ozodlikdan mahrum etilgan. O'zbekiston huquq-tartibot idoralariga ko'ra Fahriddinov 90-yillar o'rtalaridan O'zbekistonda islomiy davlat qurish maqsadida bo'lgan turli ekstremist oqimlar, jumladan vahobiylar oqimi rahnamolaridan biriga aylangan. Ammo sobiq imomning yaqinlari bu ayblovlarni qat'iyan rad etib kelgan. 90-yillar boshida Xo'ja Nuriddin masjidi imom xatibi bo'lgan Fahriddinov hukumat bosimiga uchray boshlagani vaji bilan 90-yillar so'ngida Qozog'istonga chiqib ketgan. Keyinroq O'zbekiston tomonidan xalqaro qidiruvga berilgan Fahriddinov 2005-yilda Chimkentda qo'lga olingan. Davlat tuzumiga tajovuz qilish, terrorchilik hamda O'zbekiston islomiy harakatiga a'zo bo'lishda ayblangan Iskandar Xudoyberganov esa 2001-yilda Tojikistonda qo'lga olinib, 2002-yilda o'lim jazosiga hukm qilingan. 2008-yilda O'zbekistonda o'lim jazosi bekor qilinishi ortidan uning jazosi 25 yilga ozodlikdan mahrum etish bilan almashtirilgan. Yillar davomida huquq faollari va xalqaro tashkilotlar mazkur insonlarga nisbatan ilgari surilgan ayblovlar soxta bo'lgani, ular qiynoqqa tutish yo'li bilan aybiga iqror etilgani, shuningdek, ular qamoqxonada qiynoq va tahqirlarga yuz tutayotganini ta'kidlab, mahkumlarni zudlik bilan ozod etishga chaqirib kelar edi. Xalqaro hamjamiyat e'tiborida bo'lgan 3 mashhur mahkumning ozod etilgani haqidagi xabarlarning bir kunda chiqqani esa allaqachon ovozalarga sabab bo'lmoqda. Mahalliy matbuot esa bu insonlar O'zbekiston mustaqilligining 29 yilligi munosabati bilan afv etilgani haqida yozmoqda. Akamni haqlaridagi xabarni, ozodlikka chiqqanliklari haqidagi xabarni eshitib, to'g'risi juda ham xursandchilikdan o'zimizni qo'yarga joy topolmay qoldik. Haqiqatda kutmagan edik, chunki bilasiz, mana necha yildan beri mana shunaqa amnistiyalar, afv qilish farmonlari prezident tomonidan chiqarilayotgandi, lekin aynan ular akamni chetlab o'tayotgan edi. Biz uchun haqiqatda bu judayam katta sovg'a bo'ldi. To'g'risi, hozir mana haliyam butun oilamiz bilan osmonlarda uchib yuribmiz. Akrom Malikning ozod etilishini hatto O'zbekiston hukumatining uzoq yillik tanqidchisi, muxolifat faoli Muhammad Soliq ham olqishlab chiqqan. Olgan xabarimiz rost bo'lsa, bu har narsadan avval O'zbekiston hukumatining birinchi navbatda prezident Shavkat Mirziyoyevning ichki siyosatda jiddiy o'zgarishlar bosqichiga yo'nalayotganining ishorati kabi ko'rinishi mumkin. Bu harakatlar tendensiyasiga aylanib, orqaga qaytmaydigan tus olganda esa biz uzoq yillardan beri orzu qilgan siyosiy islohotlarning boshlanganiga guvoh bo'lishimiz mumkin, deya yozgan u Facebook'dagi sahifasida. Yaqinlashib kelayotgan prezidentlik saylovi oldidan taniqli siyosiy mahkumlarning ozod etilishi xush qarshilanayotgan bir paytda inson huquqlarini himoya qilish bilan shug'ullanuvchi Human Rights Watch xalqaro tashkiloti mustaqil jurnalist Bobomurod Abdullayevga qarshi qo'zg'atilgan jinoyat ishini bekor qilishga chaqirgan. Xalqaro tashkilot rasmiy Toshkent so'rovi bilan Bishkekda qo'lga olinib, Qirg'iziston hukumati tomonidan O'zbekistonga ekstraditsiya qilingan Bobomurod Abdullayevga nisbatan ilgari surilgan ayblovlar soxta ekanini ta'kidlagan va O'zbekiston rasmiylari jurnalistga nisbatan olib borilayotgan tergov harakatlarini to'xtatishi hamda uning harakatlanishiga oid har qanday cheklovni olib tashlashi lozimligini bildirgan.